Qani xush kelibsizlar endi. Ko'rishib qo'ydi mana. Faqat Manchester City'ni profilda ko'rdim. Buldozer poyezd keldi. Ketdik endi. Ketdik endi. Xudo xolasa zo'r surpriz bor. To'g'rimi shunaqa? Oxiriga ko'ring, yomoni bo'ladi. Tarixda bo'lmagan bunaqasi. 100 mingta layk qilib turinglar. Ataylabga hech kimga xabar bermaganimizni yashirincha texnichni olib chiqib ketilyapti. Ajiotaj realniy katta Ibrohim. Hozir bitta joyga boramiz, lekin yomon narsa bo'ladi. Lekin Abduqodir bor, shunaqa jinni bo'lib qoladi hozir. Shokka tushadi Abduqodir. Yigirma yoshli bola va eng qizig'ini aytaymi, 25-da Eronda o'yin bo'ladi. Eronga Manchester City bir o'zi uchun spets samolyot jo'natyapti. Bir o'zi Eronni olib ketish uchun. Rahmon aka, nima surpriz o'zi? Ukam, shunaqa surpriz, sen ham jinni bo'lib qolasan. Eng qizig'i bu bir paytlar seni ham orzuying bo'lgan. Ungacha muxlislar like bongilab tursin, like qilib tursin. Inshaalloh hammaga shunaqa farzandlar nasib qilsin.